Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu video singan oyna haqida. Ko'pgina madaniyatlarda siniq bergan yoki singan oyna insonni kelajakda baxtsizlik kutishi nishonasidir. Ushbu nishona qachon va qanday qilib paydo bo'lgani aslida noma'lum. Buni 13. asr o'rtalarida Yevropada oyna va shisha ishlab chiqarish sanoati paydo bo'lishining ilk davrlarida vujudga kelgan deb taxmin qila olamiz. O'rta asrlarda oynalar juda qimmat turgan. Shuning uchun hatto o'ziga to'q inson ham uyida faqat bir dona oyna bo'lishi va undan bir umr foydalanishiga to'g'ri kelgan. Birinchi shisha jismlar odamlar tomonidan qandaydir noyob va aql bovar qilmaydigan narsa sifatida qabul qilingan. Ularning yengilligi, nozikligi va shaffofligi to'g'ri ma'noda bundan oldin faqatgina loydan yasalgan idishlarni ko'rib yurgan odamlarni rosa aqldan ozdirgan. Hayratlanarli emaski, oynalarga bo'lgan bunday sirli bayramona munosabat bilan odamlar insonning shaxsiy oynachasida uning qalbining aksi yashaydi deb hisoblashgan. Singan oyna uning egasi qalbini ham sindiradi va bundan shu paytning o'zida yomon kuchlar foydalanib olib, baxtsizga turlicha la'natlarni yo'llashadi. Odamlar oynaga nima sababdan qalblarini joylashtirganliklari qadimgi mifologiyaga borib taqalishi mumkin. Qadimgi greklar misol uchun suvdagi o'z akslariga qarab, xuddiki ularga o'z qalblari qarab turganiga ishonishgan. Bu to'g'risida daryoning bir chetida o'tirib, o'zining suvdagi aksiga kunlar davomida termulib turgan va natijada xalok bo'lgan Narsis haqidagi qadimgi grek afsonasida eshitish mumkin. Bugungi kunda oynaning g'ayritabiiy kuchiga kamdan-kam odam ishonsa kerak. Ammo singan oyna haqidagi nishona asrlar ichra o'tib kelmoqda va haligacha butun dunyo bo'ylab odamlarni qo'rqitmoqda.